Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar hamda ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bugun sizlarga yana bir xush xabar bilan yuzlanmoqdaman. Ayni damda Farg'onadaman. Farg'onaga kelganimga 1-2 hafta bo'lib qoldi. Bu yerda qisqa muddatda, qisqa vaqtlar ichida mana shu 15 kun ichida yaxshi ulug' ishlarni yo'lga qo'ydik. Farg'ona shahar yoshlar ishlari agentligi tomonidan mehribonlik uyidan tarbiyalanib chiqqan 30 ga yaqin chin yetim bolalarni, men o'zim atrofimdagi 30 ga yaqin deyapman, lekin kontingent bo'yicha menimcha bu viloyat miqyosida 2000 ta bo'lsa kerak. Men shahar hududida filialda misol qilib aytayapman. Mana shu kelgan kunimda 2 hafta muddatda ichida 30 ga yaqin bolalarni haydovchilik kurslariga o'qish uchun pullari 100% yoshlar ishlari agentligi tomonidan to'lab berildi. Hozir 2022-yil 7-iyunda chiqqan Vazirlar Mahkamasining 312-sonli qarori bor. Aslida qaror bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorini 4 barobar to'lab berilishi kerak edi, lekin shahar bo'limi tashabbus ko'rsatib, jamg'armada pul borligi sabab, ya'ni qarorlarga to'g'ri tushgani uchun 250-sonli qarorimiz bor Vazirlar Mahkamasini. Mana shu qaror keyingi oyda 1-iyunda 1-iyulda lesigacha ishlaydi. Vaqt qisqa bo'lsa ham shu qarorni ishlatishda 100% to'lab berishdi. Yetim bolalarni pulini hozir shahar devorlarimiz bugun mana oyda oxiri bo'lishiga qaramasdan borib bir martalik moddiy yordam pullarini ham olishdi. Vedomstvo qilib shahar raisi Ahadjon aka Akramov, kattakon rahmat sizga. Yaqindan yordam berdingiz, kerak bo'lsa mana shu oyda boshidan o'qishni boshlagan ekan juda ko'pi kafolat xatlarigacha qilib beribsiz. Bir kunda bir martalik moddiy yordam puligacha qilib berdingiz. Kechasi ham bolalarni eshitdingiz, yetakchilarni topib berdingiz. Даже mana QFdagi talabalarimiz, ya'ni Koreyskiy universitet Farg'ona filialiga kirgan 5 ta yetim bolamizga ham produktasigacha qilib berdingiz. Sizga kattakon rahmat, boringizga shukr. Samo glavniy asnom viloyat hokimiga rahmat aytib qolamiz. Xayrli Haydbayich, bolalar siz albatta e'tiboringizdan, nazoratingizda. Qabulingizga borgan kunimiz ham hatto Farg'ona shahar hokimiga yuzlandim, bitta yetim bolamizni to'y masalasida yordam berishda aytgandim, uni ham ijobiy hal qilamiz, mebeligacha, produktasigacha qilib beramiz deyishdi. Sizga borishimga hojat qolmadi, endi qabul kuni. Siz bilan faqat men tarmoq orqali gaplashganim uchun hozir xabarda aytayapman. Juda ko'p bu yoqda yordamingizni olgan, hozir ularning nomidan ham o'zim sizga tashakkur bildirib qolyapman. Albatta buni rasmlarini boshqasini o'zimiz sahifamda, Facebook sahifasida Shermuhammad Dehqon lotincha do'stlash chiqadi qoldirganman. Bu yana batafsil ochiqlashi mumkin. Xursandmiz. Sa muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich yaratib berayotgan sharoitlardan juda ham xursandmiz. Bugun u kishi chiqarib bergan qarorlar hayotda ishlayapti. Mana shu yoshlar daftariga kiritilib, yoshlarimiz haydovchilik guvohnomasiga kurslarga olyapti. Eng qiziqarli tomoni bu bolalar 6 oydan keyin yana shu imtiyozlardan foydalanish mumkin. Mana kimdir 1 oylik armiyaga boraman desa, armiyani pullari to'lab beriladi. Misol 6 million hozir yoki 7 millionga chiqib ketyapti. Yoki boshqa qanaqadir yordamlar kerak bo'lsa, 6 oydan keyin ushbu yordamlardan foydalanishi mumkin. Buni alohida aytib o'taman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizga ham kattakon rahmat. Farg'onada xudoga shukr, yetim bolalar xor bo'lgan yo'q. Hammasini aytgan murojaati o'rnida, aytilgan kunda, belgilangan muddatda ijobiy hal qilinyapti. Iloji boricha ijobiy hal qilinyapti. Tez orada adashmasdan mana uy-joy berish ham boshlanadi. Ko'z tegmasa mana endi adolatdan bo'ldi. Uy joyiga ham chiroyli qaror chiqarib berdingiz. Hamma sharoiti bilan, mebellari bilan, boshqasi bilan ta'mirlangan, yangi holatda berilish kerak degan qaroringiz bor. O'tgan yili bu ishlarda Farg'ona birinchilardan bo'lib 1 yilda o'zida 22 ta ortiq bilan uylarni berdi. Uylarni berish ko'zda tutilyapti. Biz siz yaratib berayotgan imkoniyatlardan, sharoitlardan juda ham xursandmiz. Sizga cheksiz tashakkur bildirib qolamiz. Farg'ona shahar yoshlar ishlari agentligiga ham alohida rahmat. Bilaman, viloyat Muhammadamdagi G'aniyev doim yaqindan yordam berib kelgansiz. Goh sirli ravishda mana qiynalganlarga pul bergansiz, mayli boqmanda bo'lib qolmasin, men berganimni bilmasin deb goh sirli ravishda goh ochiq yordam bergansiz. Sizga ham alohida kattakon rahmat. Sizlar bilan Shermuhammad Dehqonov bo'ldim.